Assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz hozircha shu kanali va Kamina Shahriyor. Demak, bugun 2018-yil 15-may sanasi, New York vaqti bilan 12:00 dan boshlab o'sha ko'pchiligimiz kutgan Green Card natijalari e'lon qilindi. Green Card natijalarini o'sha rasmiy veb sahifadan tekshirib olishlaringiz mumkin bo'ladi. O'sha rasmiy veb sahifani opisaniyada qoldiraman. Va natijalarni bugungi videoroligimizda natijalarni qanday qilib tekshirish mumkinligi haqida ma'lumot berib o'taman. Buning uchun sizga kompyuter yoki Android telefon kerak bo'ladi va albatta internet yordamida rasmiy veb sahifadan natijalarni tekshirib olamiz. Natija agar sizga yana bir narsani eslatib o'tmoqchiman, agar yutuq chiqmagani bo'lsa, xafa bo'lmang. Sentyabrga qadar har oy bir marotaba o'sha natijalarni tekshirib ko'rishni maslahat beraman. Sababi shunaqa hollar ham bo'lganki, keyinchalik o'sha kompyuterni, ya'ni texnik nosozliklar sababi keyinchalik yana javoblar chiqqani holatlari ham kuzatilgan. Shu sababli o'sha maxsus kodlarni sentyabrning so'nggi kuniga qadar har oyda bir marta tekshirib turishni maslahat beraman. Yutuq chiqqanligi haqida sizga hech qanaqangi SMS xabar kelmaydi yoki sizning pochta manzilingizga, elektron pochta manzilingizga yutuq chiqqanligi haqida ma'lumot kelmaydi va natijalarni faqatgina rasmiy veb sahifadan tekshirib olish mumkin. Boshqa har qanday saytlardagi kelgan ma'lumot bu fake, ya'ni yolg'on hisoblanadi va bunday ma'lumotlarga ishonish kerak emas. Firibgarlarning dog'iga tushib qolmasligingizni maslahat beramiz. Demak, rasmiy veb sahifaga kiramiz va Green Card natijalarini birgalikda tekshiramiz. Green Card anketasining natijalarini tekshirish uchun faqatgina rasmiy veb sahifaga kiramiz. Bu dvlottery.gov sayti va mana shunday sahifa ochiladi. Ushbu sahifa orqali check status, mana bu yerda ko'p knopka turibdi. Check statusni bosganimizdan so'ng bizga mana bu yerda ma'lumot keldi. Bu natijalar o'sha o'tgan yil 2017-yilning 18-oktyabrdan 22-noyabrga qadar to'ldirilgan anketalar natijalarini ko'rish mumkin. Undan oldin to'ldirilgan anketalar bular kuyib ketgan deb yozilgan mana. Tugmani bosamiz va mana shunday sahifaga kiramiz. Mana bu sahifaga kirsak, demak, birinchi o'sha confirmation number, ya'ni tasdiq nomerimiz 2019dan boshlanadi. Biz demak, o'sha berilgan maxsus kodni terib chiqamiz. Demak, 2019 hamma o'zini kodini biladi, hamma o'z kodiga ega. Mana shu kodni terib chiqasiz. Eslatib o'taman, oilaviy to'ldirgan bo'lsangiz, er xotin alohida. Demak, ikkinchi ana bo'lsa bu familiyamiz, ya'ni last name yozilgan, bu bizning familiyamiz, ismimiz emas va uchinchi bo'lim esa tug'ilgan yilimiz. To'rtinchi bo'lib esa maxsus kodni teramiz, maxsus kodni so'rayapti. To'rtinchi bo'lib mana shu maxsus kodni terganimizdan so'ng biz submit knopkasini bosamiz. Agar ekraningizda mana shunday yozuv chiqsa, ming afsuski sizga green card chiqmagan. Lekin agar ekraningizda mana bunday ma'lumot chiqsa, demak siz green card anketasini yutgan hisoblanasiz. Mana ekranlaringizda ko'rib turibsizlar. Demak, bu yilgi anketalar esa 2019, ya'ni DV 2019 lotereya javoblaridir. Barchaga omad tilaymiz. Demak, o'ylaymizki, bugungi videoroligimiz sizlarga tushunarli bo'ldi. Yana o'sha gap, agar natijalar chiqmagan bo'lsa, xafa bo'lishga shoshilmang, lekin u darajada xursand ham bo'lib ketmang, yana chiqishi mumkin deb 30-sentyabr sanasiga qadar yana balkim qo'shimcha o'rinlar ajratiladi yoki umuman ajratilmaydi. Xullas, green card yutganlarga omad. Yutmaganlarga esa albatta keyingi safar yutuq chiqishini tilab qolamiz. Sizlar bilan hozircha shu kanalda Kamina Shahriyor bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.